Xudojonim, yirtilib ham bo'ldi. Bu qirollik bo'lgandan beri men shu yerdaman. Bu qirollik qaysiligini bilmasanglar, menimcha Yusuf sizlar bilmaysizlar. Bu Vosomo davlati. Meni askarim esimda bo'lsa, ana boshqa davlatga ketgan sotuvchim. Shundan beri qaytib kelgani yo'q. Bu yerda Gold. Salom Gold, yaxshimisan? Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold Kachka. Doktor, salomlasham, aytgancha biz YouTube'damiz, aytgancha to'xtanglar. Hozir hamma bilan salomlashaveramiz, tayyormisizlar? Ha. Ha, давай. Hamma meni o'tirib olsin, hamma o'tirib olsin. Hozir. Qani ketdik. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold Sam va Baron. Albatta bola sizlar bilan men. Albatta Baronjon, men Baron tanimaysizlar. Bu yangi Baron Sam va Gold Kachka. Demak, Kachka desanglar qanday pressing ko'rsat Kachka? Bir pressing ko'rsat Kachka, qani. Ana ko'raysan, press qayla pressni. Press qayla kuchangandan, qop-qora kutgan kuchangandan. Bolalar, hammaga yana bir salom deb qo'yaman. Bu qanaqa davlat? Bu Vosomo davlati. Esingizda bo'lsa, bu davlatda bitta video chiqargandim, to'g'ri video chiqargandim emas, video nima deydi, askarim ketganda video chiqargan, boshqa davlatdan o'qib, yo'q o'sha davlatga olib chiqib qoldi. Goldsiz qoldi. Uni o'ziga prezident bo'ldi, shuning uchun u men bilan birga video olmaydi. To'g'ri, uni ham ismi Baron, lekin u xato men emas u. Aniq bilaman, men emas. Bo'lmasa videoni boshlaymiz bolalar. Videomiz nima bo'ldi? Aytgancha bolalar, qaranglar, nima bo'pti nima deydi. Yaqinda bildimda, bizda bor-ku 98% odam, adashibman. 95% odam obuna bo'lmasa bo'lar ekan. Sen bunga nima deysan, Sen? Bu axir yomon-ku. Hamma podpiska va like bossin. Albatta, Gold o'zing o'zbekchasiga tushuntirib qo'y o'zbekchasiga. Xullas, короче, hozir kelaman mana. Mana. Xullas, короче, like bosinglar, obuna bo'linglar. Bo'lmasalaring sizlar kachkamaslar. Da, agar like bosa olmagan odam negroid. Qaramasam hamma bu yoqqa yiqilishi kerak. Shunda men like bilan obuna bosmaganman. Albatta, like obuna bosmagan uchun sen qora negr kachkasan. Hamma bu yoqqa kelsin, bolalar. Joylaring o'tiringlar ey. Ha, ha. Joyingga o'tir. Joyingga o'tir. Gold. Gold hozir o'ldiraman, qo'lingni ko'tar. Gold. Ot tashlaymi? Ne, bal. Kachkalarga hujum. Bo'ldi, qaranglar. Ha. Anavi qani aytgancha, anavi ketgani nima deydi? Ismi nima edi? Ha. Anavi ketdi, nima deydi? Balu ketdimi, Balu? Balu anavi ketdimi? Boshqa davlatga ketdimi Balu? Da. Ham choparlikka yubordi ketgancha uni. Tak, bo'lmasa bolalar, qaranglar, meni eshitishim bo'yicha, mana bu chap tomonga ham, chap tomonimizga hamma Goldson orqanglar, Sevsin o'ng tomoningda. Mana shu joyga odamlar ko'chib kelibdi, nima deydi? Yo'lga ko'chib ketdi. Xullas, o'sha yo'llarga qarshi kurashimiz kerak ekan, va shahar bazasini buzishimiz kerak ekan. Tushunyapsizlarmi? Qarang, ular qaranglar, yurish qilgan. O'ng tomonimizdagi ana davlat bor, Baron olsin davlati. Ana shuga hujum qilishgan. O'sha yerda yo'q qilishimiz kerak. Baron oldin ishimiz ketgandek o'sha joyda. Tak, bo'lmasam bolalar, bo'lmasa o'sha joyga hali ketdik bo'lmasam? Ha. Hamma qurollar, hamma qurollanganmi? Ha. Qarang, asam buzmasdan hamma bu yoqqa ketdi. Qishloqdan xabar olaylikchi. Gold kachka. Bitta tuxum ichib. Kachka bo'lasan yana. Tak, salom. Salom janob. Aytgancha, anavi Ben, yaxshimisan? Qara, Balu ana kelgan bo'lsa, Baluni to'g'ri anavi yangi anavi kelgan deb aytding-ku. Qochib tur, Baron. Gold qochib tur. Qara, yangi odamlar keldi deding, o'sha joyga yubordi, tushundingmi? Tushunarli janob, sizdan keragingiz bo'ladi. Sen urib o'ldiraymi yoki qilich bilan so'yib o'ldiraymi? Uyat emasmi, amaki? Jonga tilan, qani ketdi, tuylar chiqani. Hamma kiyimlarni oldimi? Ha. Qaysindir ovqating bormi birorta? Menda yo'q. Menda bor, steak bor. To'xtanglar, video ochida bir kishi bor. Ko'kka salomlashib qo'y bitta. Hammaga xayr do'stlar. Salom, salom, salom. Hammaga salom do'stlar ayt. Hammaga Salom salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold. Like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. O'zini gold deb hisoblaydi. Jim, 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 gold, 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 gold. Qaranglar, nimaga ko'kka chiqmayapti? Ko'kka chiqish uchun sizlar oldingi video ko'kini videosi, mana shu videoga agar 10 mingta просмотр и 100 ta like yig'sa, ko'kka chiqadi. To'g'rimi, Sem? To'g'rimi, Gold? To'g'ri. Bo'ldi, ket, yuringlar. Buning uchun obuna bo'lish kerak, obuna, obuna. Ya, obuna bo'lish zoye lekin. Qani, boks. Bo'ldi, eshik yopinglarda, ketdik, ketamiz. Baqirmang, kerak emas, hozir ukani o'ldiraman hozir. Menda ana u keting ana u. Baron ana yoqda nimadir ko'rinyaptimi? Ket, yuringlar. Ha, uchta nimada ko'rinadi haqiqatdan. Ket, qani, yuringlar. Hamma orqa, ham orqamdan. Qarashlar, tayyorlar. Ketdik. Tayyorlar. Yexi, u yog'ida binosi bor ekan. Juda kuchli. Mana bu joyda uchta chodir. Hech qaysi yugurma. Hamma mana yoqqa o'tir, o'tir, o'tir. Jim, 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 jim. Jim, jim. Qaranglar. Sen birinchi chodirga. Gold, sen o'ngdagisiga, men o'rtadagisiga, tushundingmi? Deb bo'laring. Orqasidan kir, orqasidan. Ochib. Kim bor? Kim bor? Bu yerda hech kim yo'qmi? Nimaga bu yerda hech kim yo'q? Shubhali. Gold! Senda nima? Senda tinchmi? Ha? Tinch. Sizda ham tinchmi? Ha, menda ham tinch. Sen Tinchmi? Ha. Sen bu yoqqa qara, bu yoqda kim? Bu yoqda hech kim yo'qmikan? Yo'q, hech kim yo'q. Nimaga? Kim qurgan buni axir? Yo'q. Demak, ular aytganimdek boshqa davlatga ketishgan. Sandiqlari hozirchalik bo'shligini o'zlari olib ketishgan. Bolalar, bo'lmasam bu yerni yo'q qilish uchun bitta yo'limiz qoldi. Bu yerni buzib tashlaymiz. Tayyormisizlar? Ha.